السلام عليكم. وعليكم السلام. أتبيج جان سلام مقبولين. ما شيء زمان مسلم. فلذلك سلام مقبولين. سيد كورن عند بيرود ولا زين شيء دام جري. سيد أركالي. بارشة ملة داش دار مزجع. إيلة داش دار مزجع. دين داش. كار داش دار مزجع. باش كم ملة تيجي أغا إن كا دوس يا أبسطي لقى دعاء سلام عليك ماشي بروس أبسيس. اللهم سلام بولس. سلامات بولس. كم كلي أبكان. 2018 yangi yil faizli, barakatli, chiroyli bo'lib kirdi. 2017 yilda erishmagan orzularga 2018 yilda erishinglar. Umringlar uzoq, tanjolinglar sog' va baxt, omad sizlarga hamroh bo'lsin. Yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Ko'rganda ko'rishguncha sog' bo'linglar demoqchi edim. Sizga rahmat. Boshingiz omon bo'lsin. Salomat bo'linglar. Yangi yil bilan. Rahmat. Mirzabek bilasizmi? Biz mana shu Mr. Adabek TV kanalida YouTube'da savollar tushadi. Bittagina savol. Mirzabek aka, qarindoshlar bo'lasizmi yoki yo'qmi? Bo'lmasam siz menga qarindosh bo'lasiz. Biz endi bular bilan ko'p ijodiy hamkorlikda, syomkalarda, klip, kinolarda ko'rishib yurganmiz. Akukadek bo'lib qolganmiz. Keyin konsertda ham Otabekjon kelin loyisini oldida o'tirgan. Keyin ko'rganlar bu yigit kim bo'ladi sizga, bu ayol kim bo'ladi desa, kelin oyisi ham maqtabdi, mani ukam bo'ladi dedim. Mandan sizni ukangiz bo'ladimi, yo kelin oyini ukasi bo'ladimi, qayningiz bo'ladimi deyishganda, mani ukam bo'ladi dedim, gapirdim. Sog' salomat bo'ling ukajon, boshingiz omon bo'lsin. Sog' salomat bo'ling, boshingiz omon bo'lsin. Hammamiz dunyoda aka-ukamiz. Ilohim, aka-ukachiligimiz abadiy bo'lsin degan ekan. Sog' bo'linglar, yangi yilda muborak bo'lsin. Ayollar opa singil, erkaklar aka-uka. Erkaklar boja, chunki ayollar bir biri bilan opa singil bo'lib ketaveradi. Demak, ular opa singil bo'lgandan keyin biz sizlar bilan boja bo'lamiz. Otabek uylansa, otabeklar ham boja bo'lamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Yangi yilda muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Rahmat. Rahmat.